Bizani buyurtmalarni yetkazib berdi. Xonadonlariga kelganmiz. Divan, kreslo, 18 kishilik original stol, stul komplekt набор qilib berdi. O'zinglar ishimizni bitta ko'rib, sifatiga baho berasizlar. Yoqqan bo'lsa, layk, подписка bitta sizlardan bo'ladi. Bu mijozimizga ikkita mini divan, bitta katta divan, bitta o'ziga mos chiroyli jurnalligidan qilib berganmiz. Ko'rib turgan stol, stul komplektinglar 18 kishilik bo'lgan, 18 ta stul. Stolimiz katta, 4 metrli bo'lgan. Stulimizga keladigan bo'lsa, eng топовый modelimiz Xitoy Atirgul modelidan qilib berganmiz. Stulimiz 100% toza yog'ochdan, tabiiy yong'oqdan bo'ladi. Matolarimizga alohida ahamiyat bersanglar, 3D gulli bo'rtib chiqqan toza Turkiya matolarini ishlatganmiz. Краска laklarimiz ham maxsus Turkiyadan keladi. Stullarimizni sifatini, chidamliligini oshirib beradi. Kimga shunaqa premium klassli stol, stul komplekt набор lar kerak bo'lsa, Doniyor Mebelga murojaat qilasizlar. Do'konlarda hammanglarni kutamiz. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi. Salomat bo'linglar.